Juda ko'p ayollarda surunkali asab buzilish, hayotdan qoniqmaslik, depressiya, ya'ni tushkunlik holatlari kuzatiladi. Bu holatlardan dorisiz tabiiy yo'l bilan chiqishning birdan-bir usuli ularni shopping qilishi, ya'ni bozor va magazin aylanishi bilan bartaraf bo'ladi ekan. Nima uchun? Ayollar bozorga yoki magazinga aylangani chiqib o'zlariga narsa sotib olish uchun chiqqan paytda ularda organizmida serotonin, ya'ni baxt gormoni, oksitotsin, o'ziga bo'lgan ishonchni oshiruvchi va energiya, quvvat beruvchi gormonlar ko'p ishlab chiqariladigan. Shuning uchun ular bozor va magazin aylangan paytda o'zlarini baxtli his qiladi ekan. Xuddi shu paytda ular o'sha kuni obed qilmasa ham, qorni ochsa ham, chanqasa, suv ichmasa ham ularda energiya yo'qolib qolmaydi ekan. Kechgacha o'zlarini baxtli, kuchli, baquvvat his qilib, bozorlarini aylanib, magazinlardan o'zlariga bemalol narsalarni sotib olishlikka energiyalari, quvvatlari yetadi ekan. Faqatgina bitta minus tomoni bor ekan. Ular o'sha kayfiyatda juda ko'pchiligi palapartish narsalarni sotib oladi ekan. Shuning uchun aksariyat ayollar olgan narsalarni yo qaytarib pulini olgani borishadigan keyin safar yoki bo'lmasa albatta bir marta bo'lsa ham almashtirib kelishadi ekan. Shuning uchun hurmatli erkaklar, sizlarga yoqadimi, yoqmaydimi, bu bor haqiqat. Ayolingizni o'zini baxtli his qilishni xohlasangiz, ularga orada bozor va magazin aylanishiga yo'l qo'yib turing.